Assalomu alaykum barchaga, do'stlar. Sizlar bilan Kamina Kurator. Ну, блядь, заебал, mana shu Starsga o'zi depozit qilgim, ko'ngil tortmay depozit qilaman-da. Chunki qaranglar, mana bu yoqda bu ja unaqa eski akkaunt emas. Yangi akkaunt desa ham bo'ladi. 16 oktyabrda ochilgan akkaunt. Xo'p. Bu yoqda 3000 depozit qilganman va 90 million yechib olganman. Undan tashqari yana 70 million bor edi. Uni limit deb qolgani uchun, ko'pchilik bilsa kerak bu temani. Limit deydi, короче. Keyin o'ynaysan, oqizaverasan. Xo'p, mayli dedim, qo'ysin, foydada chiqdimi, mayli dedim. Undan keyin kecha, kuni kecha 10 ming depozit qildim bot orqali. Xo'sh. 1 milliard 67 million 819 ming 959 so'm 45 tiyinga ko'tardim. Keyin bu yoqda bularning temasini qaranglar-da. Вот Telegramda ham aytib o'tdim-ku. 50 ming dollar, 100 ming dollargacha bemalol depozit qilsanglar bo'ladi. Lekin вывод ga kelganda уже bir pachkadan oshdimi вывод yoki depozit qilgan summa bilan qo'shib hisoblaydi. Короче, kunlik limit to'lgan va hokazo, shunaqa deydi. Что yutqazib yuborish kerak odam. Xo'p. Keyin, короче, kecha 50 million yechdim, отказ berdi boshida. Binance'ga yechibman, kassa orqali yechishim kerak edi. Xo'p dedim. Undan keyin kassaga yechishga harakat qildim. Afsuski, u ham bo'lmadi. Yetmaganiga уже запрос документов boshlandi. Вот. Mana hozir balansda 1 milliard 67 million. Xo'sh, pul qo'ysam bo'ladi mana. Pul qo'ysam bo'ladi, kazinoga kirsam bo'ladi. Bularning maqsadi shu oqizib yuborishimni kutyapti-da, короче, bular. O'shaning uchun maksimal поддержка sizlardan, bu гандон larni kunni ko'rsatish kerak hali. Bunaqa ko'tlik uchun. Man, блядь, bular bilan hamkorlik qilaman. Bu yashiradigan joyi yo'q. Lekin shu hamkorni даже pulini chiqarib bermay, mana shunaqa itarmoqchi bo'lyapti. Endi o'ylab ko'raveringlar o'zlaring. Oddiy odamlar o'ynasa, masalan, подписчик lar o'ynasa, bular qanaqa ko'tliklar qiladi. Gapirganda bular katta gapiradi, va'dani berganda bular katta va'da beradi. Man любой kontorada hamkorlik bo'yicha nima masala bo'yicha yozsa ham, birinchi man so'rayman. Og'ayni, вывод da любой summaga javob bera olasanmi? Вывод qilishda. Obunachilarga, manga. Bo'ldi dedi, javob deydi, любой summa chiqarib beramiz, u yoq bu yoq. Va'dani zo'rini beradi. Lekin mana, блядь, ahvol. Ko'ramiz, bolalar, nima bo'lar ekan. Agar pulimni yechib bersa, bu video chiqmaydi. Agar mabodoga puli yechmasa, bu video Бекокот, эйчэнстала машиник, эҳтиётадин. Бекокот, эйчэнстала машиник, эҳтиётадин. Бекокот, эйчэнстала машиник, эҳтиётадин.